Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va Buxoro Uz kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislar, aka-ukalarimiz, qadrdonlarimiz. Bugun hafta kuniga seshanba, 2022-yilning 5-aprel kuni. Demak, bugungi video roligimiz Buxoro viloyat Galasiyo tumanidan bo'lyapti. Demak, adresimizni birinchi o'ringa adresimizni tanishtirib o'taman sizlarga. Keyin nima bilan nimani reklama qilamiz? Shu narsani ko'rsatib o'taman. Adresimizga keladigan bo'lsak, G'ijduvon tomonidan kelishga, demak, Romitan pavorotdan o'tgandan keyin, Buxoro shahri ichiga kirish joyiga Romitan pavorotdan o'tgandan keyin ikkinchiga joylashgan akamiz, demak, Dishoda akamizni o'zi do'konlariga keldik. Buxoro tomonidan kelishga, demak, chap yo'lni chap tomonda joylashgan. Mana avtobuslar G'ijduvon tomon ketyapti, mana shu avtobus hozirda, demak. Xo'sh, bu yoq tomondan kelishga, demak, o'ng tomonda qoladi. Mana bizat bugungi tanishtiradigan narsalarimiz. Xo'sh, mototsikllar, chimgan mini traktorlari, xo'sh, elektroskuter, elektromotoblok, mana uni narxini tanishtirib o'tamiz. Bu ham hozirda, demak, bu yangilik emas. Bundan oldin ham reklama qilganmiz, hammasidan bor. Demak, bu yerda hozirda keyin xo'sh, motobloklar ichkariga. Yer haydash shu motobloklar. Keyin drabilkalar narxlari bilan bugungi video roligimizda, demak, to'liq hammasi bilan tanishtirib o'tamiz. Bitta-bitta like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Dishojon ukamiz do'koniga keldik. Bu kishining telefon nomeri ekran yuziga bo'ladi. Telefon qilaverasizlar, demak, kimga ma'qul bo'lsa narxlari. Xo'sh, telefon qilsangizlar, dastavka xizmati ham bor. Dastavka xizmati, demak, kelishilgan holda bo'ladi bu yoqda. Bu yerdagi assortimentlarimiz bilan avvalgi sizlarni tanishtirib o'taman. Demak, assortiment anchagina kengroq bu yerda, demak. Tashqarida ko'rsatganlarim mini traktorlar, motosikllar har xildan bor. Motobloklar, ichkariga mana motobloklarimiz, demak, bular. Xo'sh, har xil firma. Tiger. Xo'sh, Tiger. Mana u yana qanaqa ham Tiger ekan. Bu yo'q, har xil varianti bu. Kichkinadan to kattasigacha. Mana ularning ko'rinishi, umumiy ko'rinishi bilan hozirda ko'rsataman. Mana unaqa minilari ham bor. Mini traktorchalarimiz ham bor. Demak, bular qaysi salarkada ishlaydi, qaysi benzinda, hammasi bilan bir boshdan, demak, tanishtirib o'tamiz. Qaysi qayerdan keladi? Germaniyadan keladimi, Amerikadan keladimi, Xitoydan keladimi? Hammasini bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Mana Kentaur firma bor, Tiger bor, mana unaqa Stanley. Stanley firmaning mahsulotlari qaysindir usti temirdan, mana qaysindir usti temirdan, qaysindir usti plastmasidan. Xo'sh, bularni to'liq tanishib, mana minilari, mana unaqalari ham bor, mana. Bunaqa fasonlari ham bor, orqasiga frezerlar bilan qo'shib qo'yilgan bular. Xo'sh, keyin gigantlardan ham bor, anchagina yiriklari ulardan ham bor. Keyin mini tegirmonlarimiz. Mana mini tegirmonlari, bularni ham narxini aniq qilib ko'rsatib o'tamiz. Demak, bu yoqdagilari mana drabilkalarning ol qismidan ko'rinishi. Xo'sh, bular universallari ham bor, har xil varianti bularning ham. Mana u giganti, eng kattasi. Buni ham narxi bilan tanishtirib, rumendlik ekan, 3 rumendlik. Xohlovchiga bu 3 rumend bilan ham ishlaydi, 2 rumend bilan ham bu ishlayveradi, demak. Mana umumiy ko'rinishi mana. Xo'sh, orqa frezerlari mana. Bu yo'q, tishlar pichoqlar o'rnatilmagan. Buni ham o'rnatib, shu ko'rsatiladi, demak, o'zlaringiz kelsangizlar, demak, hamma narsasi qanday qo'yiladi, qanday ishlatiladi, hammasi bilan tekshirib tanish bo'lsangizlar bo'ladi. Demak, biz boshladik video roligimizni. Dishodagan o'zi to'liq hammasi bilan tanishtirib o'tadi hozirda. Xo'sh, demak, motobloklar narxidan tanishtirib o'tamiz. Hammasi bilan emas, hammasidan tanishtiraylik. O'chir, tinchir. Ha, bitta-bitta aytib o'taylik. Bitta-bitta, har qaysidan bitta-bitta aytib o'taylik. Bu yoqdan boshlaymiz. Aha. Ketdik. Mana bu Tiger firmasidan. Xo'p. 16 kuchi. Aha. Xo'sh, bunaqasi bor mana. O'nga chapga buriladigan roli bor, satalet deydi. Aha. Altaga o'xshaydi. Bu yoqdan bosing, bu yoq xalos bo'ladi. Bu yoqdan xalos qilib uni bosib. Aha, bitta tomoni bosiladi, bir tomoni aylanadi. Shunday. Xo'sh, demak, 12 million so'm. 16 kuchi 12 million so'm. Ha. 13 ot kuchi bor, 12,5 million so'm. Xo'p, mana ikkitasi. Uchalasi ham 13 ot kuchi. 15 tigirlar. Sotib olib yana yig'ishyapti skladda. Aha. Yana tekshir o'rniga chiqaramiz. Bular ishlaydi firmasi, 13 ot kuchi, mana qoragacha hammasi bir xil narsa. Hammasi bir xil narsa. Rangi farqlanadi, tamom. Aha, mana. Bular 11,5 milliondan kelishtirib beriladi. Shtilli. Shtilli. Xo'sh, minilarni aytingda, minilar qolib ketmadi. Yaqinda ko'rsatamiz buni, mana bu yoq. Yo'q, bu yoq. Rato firmasi, original bunaqa o'yib yozilgan, mana bo'rtirib yozilgan. Rato firmasi, ana bu yoqqa ham korobkasi ham bo'rtirib yozilgan mana. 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 Bu original zavod bu. Chisti zavoddan chiqarilgan. Sifatli texnika. 7 ot kuchi benzinlik. Benzinlik bu. Bular salarkalikmi? Bular salarkalik. Demak, bu yoqdagilar salarkalik ekan, mana shuni aytib o'taman degandim. Salarkalik bu benzinligi.
Bu 7-6 şu benzinlik narxı 5 milyon so'm kelishdi. Bular rasxodini qana bilsa bo'ladi. Rasxodi 300 gram soatiga yoqadi bu nagruzka. Bu soatiga nagruzka 300 gram bular ichi? Bular 800 gram, 700 gram, 1 litrgacha ot kuchiga qarab. Xo'sh, ishlab chiqarish joyi? Hammasi Xitoy. Hammasi Xitoy. Demak, ikkinchisiga o'tamiz. Bu 5-6 dizel motor. Statorda yonadi, akkumulyatori bor, stator bor, kalitda yonadi. Kalitda yonadi. Narxi 8 million so'm kelishtirib beriladi. Bo'ldi, tamam, 8 million so'm bu ham kelishtirib beriladi. Bu yo'q bo'yitamiz. Excalibur 16 kuchi. Xo'sh, narxi 10 million so'm, buni ham kelishtirib beradi. Bu ham kelishtirib 16 kuchiga. Ha, 13 tali 10.5 million so'm. Buni ham kelishtirib beradi. Excalibur ha bu firma. Xo'sh, 13 tali. 15 tali. Aha. Buni narxi 11 million, buni ham kelishtirib beramiz. 15 kuchi bu. Ha, bo'ldi, tamam, uni ham tushundim. Bu Terminator firmasi. Aytgan Terminatorga o'xshab ketadi. 11 million so'm, buni ham narxi arzon kelishtirib beradi. Ushbu plastmas temirlikka farq qiladimi ular? Kapot baziga plastmas. Baziga temir, baziga plastmas keladi. Bu kapot olib tashlaydi seradi. Bu Kentavr'ı 15-60 ana boya aytganda satellit variantida. Xo'sh, o'nga chapga buriladi mana. Mana. O'nga chapga buriladi bu yoq. Hozir kelib 13 million so'm. 13 million so'm bunisi. Kelishtirib beriladi. Endi dollar narxi ko'tarilgani uchun so'mga shuncha qimmat bo'ladi. Noto'g'ri tushunmanglar. Dollar hozir ko'tarilgan, o'shani hisobiga so'mga ko'tarilib ketyapti. Biz ham endi nima qilaylik? Zamin ilojimiz yo'q. Dollar ko'tarilsa, Xitoydan shu dollar. Qachon urush to'xtasa, demak dollar narxi tushadi, keyin xudo xolasa narxi ham tushib ketadi. Bu Tiger firmasining oddiy varianti. Aha, Tiger mana. Ha, Tiger firmasining oddiy varianti. Xo'sh, 10 bor, 13 bor, 15 bor. Xo'sh. Bu ham shu Excalibur narxi bilan bir xil. Narxi bir xil o'sha bilan. Xo'p, tushundim. Bu Gold Star firmasi, bu boshqacha kelgan. Gold Star ko'pchilik biladi, Buxoroda yashaganlar unaqa firma bo'lsa, olganlar ko'pchilik oldi. Yangicha ko'rinishda keldi va masxarabasiga o'xshaydi. Fasoni farqlaygina qolganlar. Ha. Kapot chiroyli, bu 14 kuch keldi. 14 ochkuch narxi? Narxi 11.5 million so'm. Rasxodi? Rasxodi shu 8 gram, 9 gram. Ana buni bitta tanishtiring menga, ana shu narsaga mana valid qilaman. Bu Cayman Tiger deydi. Aha. Cayman Tiger bu. Xo'sh, 13-60 dizel motor. Xo'p. Buni frezasi orqaga taqilgan, redaktori orqada addilni uni. Tushundim. Orqada yeradigan orqada bo'ladi. Bunga mana o'nga chopgan, o'nga chopga buriladigan satellitlari bor. Bor. Frezani qo'shadigani bor, skorusi bor. Buni frezasi ajramaydi. Shuna qo'yiladi o'zi. Ajratilsa bo'ladi. Yo'q, endi korobkadan ajratib olsa ham bo'ladi. Lekin qo'shib ajratilgani ham bor. Buni shu frezasi demak komplektini ichiga. Komplekt. Komplekt. Xuddi shunday narxi ham olgan vaqtda komplektga beriladi. Narxini ayting. 12.5 million so'm. 12.5 million so'm. Demak frezasi ichiga. Mana nashta pishoq ketadi endi. Shuni xohlagancha kengaytirsa bo'ladi. Kengaytirsa bo'ladi. O'ziga 3 qatorli kishigan. Bu yoq qo'shdi, bu yoq. Xo'sh, o'zi ham bitta ko'rsataman. Mana. Xo'p, mana. Mana, ko'rayotganlar bo'lsa, masalan, tushunsa bo'ladi o'zi masalan. Xo'sh, buni xohlasa kengaytirsa bo'laygan demak, frezasini. Opa. Xo'sh, ana shu tegirmonni bitta aytaylik endi. Bu mini tegirmon. Yarma ham qiladi, un ham qiladi. Soatiga 700 kilo chiqaradi, vakuumli bu. 1 soatga 700 kilo. 1 soatga 700 kilo chiqaradi. 6 million so'm, 4 kilovatlik motor. 4 kilovatlik motor 6 million so'm narxi. Mana bunisi shuni kichikroq variant, 4 kilo chiqaradi bu. Xo'p. Bu 5 million so'm. Bu 5 million so'm. Bu ham vakuumlimi? Bu ham vakuumli. Shuni kichikroq variant. Nechta kilovatga? 3 kilovat. 3 kilovatga ishlaydi, demak 3 kilovatga ishlaydi bu. 3 kilovatlik motor, 220 ishlaydi. Mana bu Cayman originali keldi mana. Ko'pchilik Cayman so'rayotganlar, Cayman originali mana shu. O'zgartirish kiritdik. Xo'sh, Cayman'ning eski varianti KDT 910 KE bo'ladi. 9-ot kuchi u. Xo'p, bucha 10-ot kuchi desa ishonib o'tirmanglar. U 9-ot kuchi, 100% garantiya beradi. Ana bu KDT 910 KE 2 bu 10-ot kuchi bu. Mana to'g'risini aytgan ham yaxshi. Chunki bu kishining o'ziga bundan ham bordi, undan ham bor. Undan ham bor. Bu arzonroq, bu sal qimmatroq variant. Ha, demak arzonrog'i ham, qimmatrog'i ham. Demak o'zlariga kelsangizlar, o'z to'liq ma'lumotni o'zlaridan olsangizlar ham bo'ladi. Qaysi 10 ot, qaysi 9 ot kuchi farqi ana shu narsaga bo'lsa tushuntirib beradi. Roli farq qiladi. Roli sal uzunroq bo'ladi unikini. Eski variant roli uzunroq. Ana bu yerdan sinib ketyapti uni. Jalba ko'p tushdi. I oldida mana bu dugasi yo'q. Xo'p, mana bunaqa bamperi yo'q uni oldida. Mana shu farqi, ana shu narsani ikkalasining farqi. Yana qayerlardir farq topiladi baribir bu narsanda o'li. Bu sal kaltaroq qildirdik mana qarang. Bu rol uzun roldan sal qimmat yuradi Xitoyda. Ana bu tagi splashno temir, ana sinmaydi bu.
Texnikani tushungan, traktor ishlab turgan odam bo'lsa, buni biladi. Mana bu yerdan sinmaydi, mana rollar ham bu yerdan sinib ketmaydi. Tushundim. Komplektida mana bu yoq qo'yadigan choynikchasi bor mana. Keyin mana bu unaqa jo'yakmagi bor mana. Komplekt. O'sha komplektning ichiga kiradi u narsa. O'sha birinchi variantiga ham xuddi shunday narsa bor. Xo'p, birinchi variantiga ham xuddi shunday komplekti bor. Bu ikkinchi variantiga ham originaliga ham demak xuddi shu komplektatsiyaga ichiga kiradi bu narsa. Ko'pchilik ishonmaydi, masalan, kamera mazkur deydi. Mana oldiga ham kamera yozilgan, ko'rsatib o'ting. Hamma narsasini ko'rsatib o'ting. Mana kamera yozilgan, mana ustularigacha kamera yozilgan, bloklar ustigacha mana. Mana kamera yozilgan. Mana guruchlarga ham kamera yozilgan. Oho, hamma joyiga teribdi lekin. Blokka ham kamera yozilgan, korobkaga ham kamera deb yozilgan. Bu original o'sha kameraning o'zi. Xo'sh, demak, originali kimga kerak bo'lsa, shu kishiga kelaverasizlar demakda xonaga. Bir ikkita endi Rossiyadan keladi, Dubaydan keladi dedi, bu gap yolg'on. Akalar, hammasi Xitoydan keladi, 100% Xitoy. 100% Xitoy mahsuloti. Ha. Ana endi qara, yana bir narsasi bor. 6 ta, 9 ta bolt deydi. Buni 4 ta boltga tursa ham qo'ysa ham turadi bu. Aha, xo'p. 9 ta bolt deb qo'ygan. 4 ta bolt qo'ysa ham, mana bu 4 ta bolt qo'ysa ham turadi bu diskka. Shunday. U faqat boltiga e'tibor bermanglar. Chi o'sha balon bitdi. Demak, bolti hech narsani o'zgartirmaydi degani bu. Hech narsaga o'zgartirmaydi. Xo'sh, Arin firmasining 7-tot kuchi, 178 qo'shin. Aha. 7-tot kuchi, narxi 900 ming so'm kelishib beradi. Xo'p. Rasxodi? Rasxodi 400 gram, 500 gram. 400 gram. Nagruskaga. Nagruskada ishlaydi. Xo'p, keyingisi bu ham Arin firmasi. Bu Arin firmasini 10 kuchligi bu. Lekin kamadan qimmat yuradi. Xo'sh, narxi qancha? Kattaroq olmaymi? Kamadan kattaroqmi yo shunchami yo? Yo, bir xil ekan pasti. Bir kapoti bor ekan tam. Narxi ham qimmatroq. Aha. Buni narxi 11 million so'm. Xo'sh, shuni farqi, masalan, nima uchun qimmatligiga bir sabab bormi? Yaxshiroq keladi. Bu German. Kamadan ham ko'ra yaxshi bo'lmi Arn? Ha. Xo'p, demak, German. Yaxshi, German standart. Aha. Germaniyaniki emas. Bo'l-bo'l tushundim. German standart, ya'ni sifat yaxshi, Germaniyaga beradigan tovarni olamiz. Tushundingizmi? Xo'p, tushundim. Xitoy ham plusga qarab tovar chiqarib beradi. Aha. 1000 dollarsiz 1000 dollarga yarasha chiqarib beradi. 2000 dollarsiz 2000 dollarga yarasha chiqarib beradi. Demak, 1000 dollar bersangiz 1000 dollarligi shu narsani keladi-yu, 2000 dollar bersangiz xuddi shu narsani 2000 dollarligi keladi. Sifatiga farq. Faqat sifatiga farq qiladi. Demak, farq ana shu narsaga. Tushunib olaverasiz. 1.5 million so'm. 1.5 million so'm keyingisini narxi. Bu ham arin. 13 kishilik shuni. Aha. Narxi 12 million so'm. Kelishtirib beriladi. Mana. 13 ot kuchi, demak, oldi yozdim. Mana. Xo'sh, ot kuchiga farq qiladi mana. Bunisi 10 ot kuchi edi, mana. Xo'sh, bunisi 13. Buni narxini qancha dedik? 12 million. 12 million so'm. Xo'sh, keyingisi. Bu Rotary firmasi. Rotary firmasi, bu ham zo'r traksionli traktor. Aha. Ikkita vomlik. Xo'p. Ikkita vom bor, 14 ot kuchi bu. Aha. Narxi 11.5 million kelishtirib beriladi. Bular hozir hammasi kulichda yonadimi? Akkumulyator qo'yilganmi? Kalitda. Zavodda tortib yoqsam. Unayga, bunayga ham yonaveradi. Demak, oldinlarini ko'rsataman mana. Siz hozirga vomini ko'rsataylik. Mana bu yoqdan keling. Xo'sh. Mana vom ikkita turibdi mana. Mana. Bu shkiflik vom, bu shlisalik vom. Aha. Ikkalasi ham sexosexnika vom deyiladi, ikkalasi ham ishqisa bo'ladi. Bo'ldi. Xo'sh, bu ikkalasi bir xil ekan demak. Ikkalasi bir xil. 11.5 million narxi. Drabilkalardan yo avval bundan boshlab ketaylik, buni tugatdik, keyin drabilkaga o'tamiz. Bo'ldi, mana bu Aren Gigant bu. Mana bu giganta. U boshiga videoni boshiga ko'rsatayotgan. Aren Gigant bu. Endi bu 18 ot kuchli, hozir 26 kuchli ham bordi. Ha, bu 18 ot kuchiga ega, demak, lentalik, rimendlik, rimendlik deydi. Komplektida pluk, freza, sidina bor. Shuni ichiga qo'shib beriladi. Demak, pluk, freza, sideni. Sidenisi qani endi? Bu magazin yig'ilmagan. Adelni ol yig'ilmagan. Demak, sidenasi qana o'rnatiladi buni? Ana bunga o'rnatiladi, qayerda o'rnatiladi? Ana teshikchasi yo'q, kirgizlar ana. Ha, o'shani kiritiladi, o'tirib bemalol haydab ketaveradi. Teshikka qilib o'tirmaydi bu narsaga, xohlovchi. Demak, ana shunday komplektga bor bu narsani ichiga, balonlar ham anchagina kattaroq qolganlariga qaraganga mana. Old qismini ko'rish. Bu o'lik korobka, buning korobkasi oddiy korobka emas. Aha. Mana barni ko'rsatgan korobkasi ham. Mana. Mana bartovoy korobka qo'yilgan, mana bartovoy, yana qo'shimcha yuk kuchi bo'ladi degan. Xo'p, yana dalshi. 18 ot kuchi bo'lsa, yana bir 5-6 kuchi qo'shiladi. Qo'shiladi bu narsaga. Demak, buni hozir masalan bitirmentni keling, ish vaqtiga uzilib ketdi deylik. İkinci remen, ikki remen bilan ishlayveradi. Ikki remen bilan ham ishlayveradi. Demak, har xil variantda ishlayverar ekan. Ikki remen bilan ham ishlayveradi buni. Demak, keyingisiga o'tamiz. Bu Aren firmasidan 12 ot kuchi bu.
12 ot kuchi. Ha dedim dinamo, ha dinamo. Xo'sh, mana dinamo, dinamo. Dinamo bor, mana bu yerdan dinamo bor. Buni mana shu ichidan dinamo bor. Statori katta qo'yilgan. Xo'sh. Statorlar katta variantidan qo'yilgan. Buni mana 15.5 million so'm 12 ot kuchi kelishtirib beriladi. Bu 12 ot kuchi rasxodichi? Rasxodi 600 gram, 700 gram yoqadi. Xo'p, bo'ldi tushundim. 600 gram, grubi 700 gram. Bu 14 ot kuchi. Mhm. Xo'sh, 14 ot kuchini narxi 16 milyon so'm kelishtirib beriladi. Buni rasxodi 809 gram. 809 gram. Bu ham 14 ot kuchi, ikkitadan turib qoldi. Mana bunisi 15 ot kuchi bu. Xo'p. 96 porshin. Aha. 15 ot kuchi. Nagruzkada 1 litr saraka yoqadi. Rasxodi 1 litr. 1 litr rasxodi. Bu Kentaur. Kentaur 12 ot kuchiligi. Mhm. Narxi 15 milyon so'm kelishtirib beriladi. 15 milyon so'm kelishtirib beriladi. Shunday. Mana bunisi 14 ot kuchi. Xo'p. Qarang, 14 ot kuchi bilan 15 ot kuchi bir xil narsa. Gavdasi ham, tutilishi ham bir xil narsa. Aha. Bitta sababi bor, mana bu yerda sabab bor mana. Mana bayda mana 195 yozilgan, mana ko'rsating yana. 195 yozilgan, bu 14 ot kuchi. Aha. Mana bunisi 196 qo'shin. Instant chava sekretida bu. Ko'pchiliklar aldanib qoladi, 14 ot kuchiga yana 196. Mana bu 16 ot kuchi bu. Bu 16 ot kuchi. 15 ta, 15 ta bo'ladi. 15 ta ikkita remen o'rnatilgan bunga. 3-chi remenni ham qo'shsa bo'ladimi? Yo, 3-chi remen qo'shsangiz bu ikkita remenlik keladi. Ha, ikkita remenlik o'zi. Bularning narxi qancha, rasxodi qancha? Xo'sh. 15 million, 15.5 million, 16.5 million. Xo'sh, keyin bularga garantiya ham beriladimi? Garantiya 100% garantiya beriladi. Qancha vaqt garantiya beriladi bu narsaga? Srok, garantiyaning sroki bormi? Agar og'zaki bo'lsa 1 yil beriladi. Prosta yozib 1 yil garantiya beramiz deymiz. Xudo uchun. Og'zak gapdan ko'pchilik ishonmaydi. Ha, og'zak gap bilan dokumentalni pechat bilan beriladi, bir oy beriladi, motor bilan korobkani zavodskoy defekt uchun beriladi. Aha. Agar shu narsalar novatorga buzilib qolsa, siz o'zingizdan zapchasi chiqadimi? Bor, zapchasi hozir yana ko'rsatib o'tamiz, zapchasi. Xo'p. Mana bu zuburni original bu. Rossiyski standart, ya'ni Rossiyaga beradigan standart. Xo'p. Mana zuburni mana hamma joyga yozgan. Mana motorga ham zubur deb yozgan. Korobkasiga ham zubur deb yozgan. Bu zubur original varianti bu. Xo'sh. Rasxodi? Rasxodi 1 litr deya. Mana 1 litr rasxod qiladi. Mana. Mana 196 porshin. Opa. Voy, ko'rmadim. Mana bu yerda. 196 porshin 16.5 million so'm. 16.5 million so'm narxi. Demak, zubur. Zubur. Bunisi ham bu Kentaur ekan. Ikkita qo'yilgan. Ha, Kentaurni ikkita qo'yilgan. Bu ham sotuvgami endi? Bu navigator, Rossiyski standart, 7.5 kilovatlik motor. Aha. Xo'sh, narxi 650 dollar kelishtirib beriladi. 650 dollar. Mana qarasiz, nima beryapti? Mana, mana 7.5 kilovat. Maksimalni 7.5 kilovat. Xo'sh, bu ana bu 82 kilogram bu uzun og'irligimi? Ha, uzun og'irligi bu. Xo'sh. Xo'sh, demak, narxini qancha dedik buni? 650 dollar kelishtirib beriladi. Xo'p. Telefon qilaverasizlar demak akamizga, narxlarini o'zlari bilan to'liq tushuntirib, hammasini zakon qilib beriladi narxlarni. Drabilkadan bitta aytaylik, aka o'zi bu video ham 34 minut, 35 minut bo'lib ketdi bu. Birinchi universali. Mana bunisi 5 kilovatlik motor. Xo'sh. Universali don yarmi qiladi, o'tdi ham maydalaydi. Xo'sh, narxi 4 million kelishtirib beriladi. 4 million. Setkalari ham bormi buni? 4 ta setkasi bor. Demak, ikkovi bir xil bo'ladi ikkalasi. 5 o'xshi 5 ta setka bo'ladi. Ha, o'xshi 5 tadan setka bo'ladi har qaysiga. Xo'sh, demak, king. Bu drabilkan universali zo'ri bu. Xo'p. Xo'sh. Производство Xitoy. Ha, Xitoy. Xitoy zavod bu. Zavod. Bu ham Xitoy zavod. Stenalar qalin qilingan. Zilizasi demak, qalinroq. Qalinroq qilingan. Zilizasi. Motor 3 kilovatlik lekin. 3 kilovat. Mis. Aha. Almashuv 100% mis. Narxi to'larimdan. Mis bo'ladi, alyuminiy bo'ladi, shunaymi o'zi? Mana bunisi bu ham 4 million so'm. Bu ham shu arzonroq varianti 4 million so'm. Buni ham motor 4 kilovatli motor. Mana bu jodu. Mana oddiy drabilkalarga e'tibor qilasiz. 6 pichoqlik mana. 6 pichoqlik jodu bu. Bu originali. Zavod, chista zavodlik, ana bu zavodi. Qizilning zavodi bu. Ha, qizilning zavodi bo'lsa. Mana bunaqa material bo'lsa chista zavod bo'ladi. Polik material deydimi? Gullik material, chista zavod bo'ladi. Motori 4 kilovatli motor qo'yilgan, 3 kilovatli motor qo'yilgan. Shunda endi nechta fazaga ishlaydi? 3 faza 220 ga. Hammasi 220 ga ishlaydi ularni. Demak, hammasi 220 ga, universali ham, boshqasi ham hammasi demak 220 ga ishlaydi. Buning narxi qancha? 3.5 million so'm. 3.5 million so'm. Tishnashda, nimasi narsa setkasi?
Setka yok mu? Bunda setka yok. Fakat ötmeydiler mana. Ha, fakat bu ötmeydiler aydı, tamam. Başka narsa ötmeydiler aydı. Bu universal emas. Ha, böyle düşündüm. Bu ötmeydiler aydı. Mana öz üstü gayma alıp koygan. Zavod ko'rinasan, mana bu sizda anaqasi bo'ladi, informatsiyasi bo'ladi mana 3 kilovat. Zavodskoyga hammasiga bor, bo'ladi bu narsa. Informatsiyasi bo'ladi. Aha. Bu lekin mana umaninga yo'qdi, zo'r ekan bu. Undan ham zo'r chiqdi. Bu zavodda metal. Demak, hammasi bilan to'liq tanishtirib o'tdik. Dirshod akani do'konlari ana endi hozir zapchas do'koniga zapchaslarni bitta ko'rsatamiz u. Texnik odamlarga zapchasini ham. Zapchas do'konimiz. Maksimum zapas montajı. Hoş. Mana bu yoğu zubur zapçası mana. Polni zubur zapçası. Balongacha tayyor bor. Xohlagan razmerda narsa balonu bor. Hoş. Bu yoğu zubur zapçası, polni, motor, korobka, sabr, hamma narsasi bor. Bu yoğu motobloğuniki mana. Blok hamma narsasi bor. Blokdan tortib to oyoq uchidan boshining uchigacha bor demak. Hammasi bor. Aytdinglar redektorlargacha bor. Hammasidan bor. Hamma narsasi bor. Nimani Akkumulyatorcha, mayda akkumulyatorchadan narx qancha u motosiklchalar bor-ku, elektrikchi. Ha, u akkumulyatorlar bizdan sotuvda yo'q, u Radio Texnika magazinida da bo'ladi, 200 ming so'm turadi. 200 ming so'm turadi, a, demak, tak batareysan o'zi. Va demak, mana shu narsalar uchun akamiz hammasiga telefon qilaveramiz. Bu frezalarning narxi qancha bular? Bular motobloklar komplekti. Komplekti. Ha, tishi bor, lekin tishi, turbasi, ana redektori adini sotiladi. Sotiladi. Xo'sh, demak, telefon qilaverasizlar.